Assalomu alaykum qadrli do'stlar. Hozirda Garvard universitetidamiz. O'sha mashhur bobomiz yozgan Abu Ali ibn Sino hazratlarining tib qonunlari kitobini 1309-yilda nusxasi ko'chirilgan original kitobni qo'limizda ushlab turibmiz. Rost bu kitobni ushlaganda inson ich-ichidan yig'lar ekan. Ya'ni 1000 yil oldin yozgan bobomiz yozib ketgan kitobni boshqa davlatda bo'lib ham ruxsat bilan zo'rg'a kirib ko'rish, uni ham baraka topsinlar. Ayni mutaxassisni ko'z oldida faqatgina ushlab ko'rishini ko'rish va jimgina qaytib chiqib ketish imkoniyati berilganiga shukr qilib turishni o'zi ichingizdan yig'lashingizga sabab bo'lar ekanda. Bu kitobga teginar ekansiz, ruhiy Ibn Sino hazratidan bir bog'langanday, 1000 yil oldingi tarixga tushib qolganday, hozirgi ko'chadagi shovqin suron, mana zamonaviy hamma narsalarni unutib tarixga tushib qolar ekansiz. Alloh shunday ne'matni hammamizga nasib qilsin. Hozir bir gap bo'ldi bu yerda. Jessica opamiz bilan gaplashib, ya'ni o'zi bu kitob sizlarga tegishli, ya'ni sizlardan olib kelgan kitobimizni yana o'zlaring kelgan paytlaring zo'r ruxsat berib ko'rsatishimiz, bo'lib ham bizni nazoratimizda ko'rib yana qaytib ketishlaring meni ham juda ham qiynaydi dedi. Ya'ni vijdon jihatdan, insof jihatdan men juda qiynalaman deganda men aytdimki, bu menimcha adolatdan. Sababi biz qachon ilmni qadrlaymiz, ilmni haqiqatda qadrlaymiz, o'shandagina bu kitob bizga qaytib keladi. Ya'ni Alloh taolo bu nusrat huquqni zamondan zamonga, boshqa tarafdan boshqa tarafga almashtirib turadi va bu narsaga nima sabab bo'ladi desa, ayni o'sha zamonda yashayotgan avlodlar ilmni qanchalik qadrlashiga bog'liq. Ya'ni ma'lum bir vaqtlar bo'lganki, biz kitobga, ilmga e'tiborsizlik qildik va bu minglab, millionlab ehtimol kitoblarimiz butun dunyoga tarqab ketdi. Va bu Jessica opamizga aytdimki, inshaalloh shunday kunlar keladi. Ehtimol bu biz bo'larmiz, ehtimol bizdan keyingi avlodlar qaysiki ilmda qattiq mehr berib, qadrlab, haqiqatda har tarafdan bor kuchini sarflaydigan avlod kelganda bu kitoblar hammasi O'zbekistonga qaytib boradi. Asqad Muxtorni bir gapini eslab o'tdimki, kitob boylik faqat o'qilgani, bu kutubxonada javonda turgani emas edi. Va bu kitoblar, bu kitoblarga o'xshash kitoblar ko'p. O'zbekistonda agar adashmasam O'tkir Hoshimovda gap edi, ota-bobolarimiz bizga qoldirib ketgan meroslar bu turkiy tilda, arab tilida juda ko'pki, shu qadar ko'pki, agar hamma tarixchilar, arabshunoslar o'tirib, fors tili mutaxassislari o'tirib tadqiqot qilsa 400 yil vaqt ketadi deb aytgandi. Agar adashmasam shunaqa edi. Ya'ni juda ham ko'p katta meroslarimiz bor o'zimizda ham. Lekin uni o'qiydigan odam bo'lmasa, uni hayotda tatbiq qiladigan odam bo'lmasa, yoki shunday buyuk insonlarni eskilikka, eskilik sarqitidek ko'radigan bir o'ta o'ziga yuqori baho beradigan kibrli avlod bo'ladigan bo'lsa, bu kitoblarda bizga hech qanaqa foydasi tegmaydi. O'shaning uchun ilmga mahkam bo'laylik. Hozir men bu kitobni ushlab sizga kulib gapiryapman, ich-ichimdan juda ham yig'layapman. Boshqacha bu taassurot, buni ushlab ko'rmasa bilmaysiz. Shuning uchun Alloh taolodan bir nusrat so'rab duo qilamizki, ilmga g'ayrat qiladigan zamon keldi. Har taraflama sharoit bor. Endi faqat o'qiydigan holat qoldi xolos. O'zimga avvalo nasihat qilaman va barcha tengdoshlarimizga, akoka opa-singillarimizga aytamanki, ilmni qadrlaylik, farzandlarimiz o'qitaylik, jiyanlarimiz o'qitaylik. Ular ham mana siz ustozlarimizga o'xshab kelsinlar. Harvardda, Stanfordda eng zo'r o'qishda o'qisinlar, Botir akamizga o'xshab dars bersinlar, Behzod aka Hoshimovga o'xshab dars bersinlar. Biz o'zbeklar ilmni juda ham tez olamiz. Xotiramiz alhamdulillah kuchli. Bir genetik olim bilan gaplashganimda aytganlarki, biz o'zbeklarda DNKmizda buyuk-buyuk insonlarni kodlari, qonlari oqyapti, tomirimizda qonlari oqyapti, DNKmizda kodlari bor. Qachonki ilmga biz g'ayrat qilsak, o'sha narsa ishlab ketadi. Boshqa-boshqa narsalarga harakat qilsak, orqada qolib ketaveramiz. O'shaning uchun ilmga g'ayrat qilishimiz kerak degandi-da. O'shaning uchun bir necha marta butun dunyoga dars berib qo'ygan ajdodlarimiz bor ekan. Bu avlodda inshaalloh umid qilamiz,
3-chi renessans qilamiz. Hammaga rahmat, salomat bo'lingizlar. Amerika Qo'shma Shtatlari, Massachusetts shtati, Bostondan, Garvarddan Muhammad Ali Eshonqulov hamda ustozlar bo'ldi. Kattakon rahmat. Thank you very much.